Ana korktuk sizler bu yerde politika hadımları. Kirişten aldım demek temperatura ölçenedi. Namaz başlanışından aldım. Maçtaki politika hadımı kirip. Sizlere rast neydi ben. Ben hürmet kımıyım. Biz ne kullardan, yani halklardan atlı kellesi de aleyhine alışadı. Barça maçlar, sinagogalar açılsın. Bizge koprak dua gerek. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, barchangizga Qurbon hayiti muborak bo'lsin. Bizda hozir soat ertalab 6 Nyu-Yorkda va barcha masjidlar Xudoga shukr ochilgan. Mana sizga ko'rib turgan masjid bu Brooklynda, Brightonda joylashgan masjid. Bu masjidga ko'pchilik keladi, ayniqsa o'zbekistonliklar, chunki aynan shu rayonda bizni vatandoshlarimiz xizmat qilishadi. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda politsiya xodimlari, ular bizni demak qo'riqlashyapti, har ehtimolga qarshi. Nima uchun? Chunki bizni pullardan, ya'ni soliqlardan otli kallasidek olingni olishadi. Demak, hozirda biz masjidga kirib, xudo xolisa namoz o'qiymiz qoidalar bo'yicha. Ya'ni ijtimoiy distansiyani saqlagan holda, maskalar bilan. Nima uchun? Chunki agar yaqinda eshitgan bo'lsanglar, Donald Trump, ya'ni Amerikaning 45-chi prezidenti shunday dedi. Koronavirus pandemiyasini biz nafaqatgina ilmiy tomonlama hal qilishimiz kerak, birinchi o'rinda diniy tomonlama. Shuning uchun barcha masjidlar, sinagogalar ochilsin, bizga ko'proq duo kerak. Mana shuning uchun ham hozirda Nyu-Yorkda ko'plab masjidlar ochilgan va demak, epidemiya paytidagi barcha qoidalarni amalga oshirgan holda hozirda demak, ushbu masjidga kirib namoz o'qiymiz. Agar ichkarida video ololsak, men harakat qilaman. Demak, ololaymiz. Agarda harakat qilamiz, lekin ololmasak, unda boriga baraka, xirmonga baraka. Demak, yana bir bor barchaga Qurbon hayiti muborak bo'lsin. Biz esa ichkariga kirib ketdik. Mana kirishdan oldim demak, temperatura o'lchanadi va hamma qoidalarga amal qilinmoqda. Mana shunda ichkari kiramiz. Hamma ijtimoiy distansiyani saqlagan holda o'tirishdi. Shu yerda odam turishi kerak. Yo'q, yo'q. Butun masjidda hamma odamlar aynan mana shu ijtimoiy distansiyani saqlagan holda namoz o'qishadi. Taxminan 10-15 daqiqalardan. Mana shu gaplar. Ibodat niyatiyle belli hayvanlardan birini keserek yapılan bir ibadettir. Buna Arapçada udhiyye denir. Kurban, Allah-u Teala'nın ihsan buyurduğu bizlere varoluşumuza karşı bir teşekkürdür. İnsan kurban etme gibi korkunç bir geleneğe sahip olmamızı engellemiştir. İbrahim Aleyhisselam oğlu yerine Cenab-ı Hakk'ın kendisine gönderdiği koçu kurban etmiş. Böylece bu kurban ibadeti de bizlere Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan bir sünnet olarak intikal etmiştir. Kurban insanın Allah'a yaklaşmasına. Kadirli dostlar, mana namaz başlanışından aldım. Masjidga politsiya xodimi kirib, shu narsani iltimos qildiki, namaz tugashi bilan hech kim pastda yig'ilmasin, bir-birini tabriklamasin. Tez deyli uyga ketsin deb iltimos qildi. Shuning uchun demak, namoz tugagandan keyin hammamiz ko'chaga chiqdik-da, politsiya aytganidek shundoqqina mashinalarga o'tirib uylarimizga qaytib ketdik. Mana shunda. Odatda umuman masjidga borganimi, qolaversa namoz o'qiyotganim haqida hech qachon hech qayerda bir post video qilmaslikka harakat qilaman, chunki men shu narsaga ishonchim komilki, islom dini umuman reklamaga muhtoj emas va sizlarga rostini aytaman, men hurmat qilmayman.
shunaqa bir san'atkorlarni demak qayta postga qilib, rasmlar qilib, mana biz kirib ketyapmiz masjidga deb o'zimga katta qahramon qilib ko'rsatganlar shaxsan menga yoqmaydi. Nima uchun men bu safar mana shunda post, mana shunda videolarni qilyapman? Chunki shu narsani ko'rsatmoqchimanki, Amerika Qo'shma Shtatlarida qanchalik pandemiya holati juda ham qiyin va murakkab bo'lishiga qaramasdan, bilasizlarki, 3 ta davlat hozirda butun dunyo bo'yicha, demak, pandemiya nuqtai nazaridan birinchilikni egallagan, bu Amerika Qo'shma Shtatlari, Hindiston va Braziliya. Shunga qaramasdan, iloji boricha davlat tomonidan yordam berilyapti. Mana shunday demak, diniy tadbirlarni o'tkazishga. Va videoni boshida sizlarga aytib o'tdim. Ya'ni Donald Trampni, Amerikaning 45-chi prezidentining gaplari, ya'ni pandemiyani nafaqatgina o'sha ilmiy yo'li bilan, balkim diniy yo'l bilan ham hal qilish kerak. Bizga har qanday bo'lgan, demak, dindan duolar kerak dedi. Shuning uchun u ham iltimos qildi, ham talab qildi. Hamma masjidlar, sinagogalar, demak, cherkovlar ochilishi haqida. Shuning uchun mana natijada bugun mana shunda juda ham katta yomg'ir. Shunga qaramasdan mana bugun ko'plab vatandoshlarimiz bilan birgalikda shu Brightonda joylashgan masjidda mana kirib bemalol namozlarni o'qidik. Barcha qoidalarga demak amal qilgan holda. Ko'rdinglar boshida mana antiseptiklar berildi. Keyin kimda maska bo'lmasa maska tarqatishdi. Demak odamni temperaturasi o'lchandi. Qolaversa ijtimoiy distansiya bo'ldi. Ko'rdinglar bemalol odamlar yonma-yon o'tirmasdi va ko'plab odamlar sig'madi kelgan paytda. Sig'magan odamlarni demak alohida ularga iltimos qilishdi. Iltimos mashinalarda o'tirib turinglar va biz chiqayotgan paytimizda ikkinchi partiya, ya'ni kimlarga navbat yetmagan bo'lsa, o'shalar kirib ketishdi. Keyin chiqayotganda imomdan so'radim, ular ham sig'masachi desam, aytadiki, demak 3-chi guruh bo'lib kiritamiz dedi namoz o'qishga. Asosiysi o'sha pandemiya bilan bog'liq bo'lgan qoidalarni amal qilish. Mana shunaqa gaplar. Bu bizning mahallamiz, eslatib o'taman. Bu mahallaning nomi Manhattan Beach. Xudo xolasa mana shu mahalla to'g'risidagi bir alohida video qilib beraman. Agarda shu narsani xohlasangiz, demak, kommentariyada iltimos shu narsani yozib olinglar, chunki bu mahalla juda ham qiziqarli mahalla. 1974-yilda Amerika prezidenti Nixon hamda sobiq Sovet ittifoqining rahbari Brejnev o'rtasida birinchi shartnoma bo'lgan. Demak, Sovet ittifoqidan odamlarni bu yerga Amerikaga yuborish haqida va o'sha birinchi kelgan odamlar, demak, Sovet ittifoqidan, ya'ni immigratsiyani Sovet ittifoqidan birinchi to'lqini mana shu yerga kelishgan va shuning uchun ham bu yer, mana shu mahalla juda bir qiziqarli, bu yerda yashaydigan odamlar juda ham qiziqarli. Agarda mana shu haqida video xohlasangiz, demak, ushbu videoning tagida iltimos sharh qoldiringlar, ha yoki yo'q tarzida. Kelishdikmi? Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi 2 ta kanallarimiz bor. Birinchisi bu Mr. Otabek Times. U yerda sizlar premyeralarni, qolaversa, ijodimning ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin. Ikkinchisi esa bu Mr. Otabek Interview. U yerda barcha eksklyuziv suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin. Va mana shu asosiy kanalimiz Mr. Otabek TV. Demak, ularga obuna bo'lasiz degan umiddaman. Bu kanalimizga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shunaqini bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi deb. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha va barchangizga yana bir bor Qurbon hayit ayyomi muborak bo'lsin. Xudo xolisa keyingi yil ham shunaqa paytlarda sog'-salomat va faqat pandemiyasiz ushbu hayitlarni kutib olish nasib etsin. Salomat bo'linglar.